Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Sardor Davronov. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Qiziqarli video roliklarimiz sizga tezroq yetib boradi. Bugun juda ham zo'r video rolik, psixologik test o'tkazamiz. O'zingizni qanday insonli ekanligingizni tekshirib ko'ring. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoling. Sizda qaysi javob to'g'ri chiqdi? Unda biz boshladik. Mana shu patlar ichidan o'zingizga yoqqan rangni tanlang va eslab qoling. Tanlashingiz uchun 10 soniya vaqt. Ketdi. Qani endi javoblarni yaxshilab tinglang. Siz agar siz birinchi patni tanlagan bo'lsangiz, sizning tasavvuringiz yaxshi rivojlangan. Siz har doim tanangiz va ongingizni rivojlantirishni yoqtirasiz. Sizni kuchli xarakteringiz bor. Ba'zilar sizning xarakteringizni ko'rib, boshliqlikka mos ham deyishadi. Siz har narsani mukammal o'rganishni xohlaysiz va o'zingiz ham mukammal inson bo'lishga harakat qilasiz. Agar biror-bir ishni rejalashtirsangiz, o'xshamasa juda ham xafa bo'lasiz va keyingi safar bu xatolarni takrorlamaslikka harakat qilasiz. Agar siz ikkinchi farzni tanlagan bo'lsangiz, sizda har xil holatlarga moslashuvchanlik hissi juda ham yaxshi rivojlangan. Siz hamma narsani yaxshi tomonga yo'l-yo'lakay qabul qilib ketaverasiz. Lekin biror-bir narsani yolg'izlikda o'rganishga harakat qilasiz, jamiyatdan uzoqroq bo'lishga harakat qilasiz. Lekin yaqinlaringizga juda ham g'amxo'rsiz, ularga doim suyanib bir ish qilishga harakat qilasiz. 3-chi raqamni ostidagi fatni tanlaganlar, siz kashfiyotsiz, yangilikka intilasiz. Sayohatlarga moyilligingiz juda ham yaxshi. Ko'pincha bir necha ishni bir baravariga olib borishga harakat qilasiz. Shuning uchun bir ishga diqqatingizni jamlashga qiynalasiz. 4-chi raqamdagi partner tanlaganlar, siz avvalo atrofingizdagi odamlarga har kuni har doim yordam berishga harakat qilasiz. Juda ham ochiq ko'ngil insonsiz. Sizda do'stlar talaygina, sababi ko'p odamlarga yordamingiz tekkan, qo'lingizdan kelgan ishni hech ham yo'q demaysiz. Siz uchun yolg'izlik xos emas, siz do'stlar davrasida o'zingizni yaxshiroq his qilasiz. 5-chi partni tanlaganlar, siz juda ijodkor insonsiz. Ba'zan o'z qobiliyatingizga shubha bilan qarab, tushkunlikka ham tushib qolasiz. Hammasidan ko'ra omadsizlikdan qo'rqasiz. 6-chi raqamdagi patni tanlaganlar, siz mustaqil insonsiz. Boshqalarga suyanishni unchalik ham yoqtirmaysiz. Siz uchun boshqalardan yordam so'rash ojizlikdek tuyuladi. Siz barcha qo'ygan maqsadlaringizga raqobatchilarni ortda qoldirib, o'zingiz erishasiz. Lekin haqiqiy do'st orttirish siz uchun juda qiyin. Mana sizlar qiziqarli ma'lumotlar oldingiz. Bugungi psixologik testimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan har doimgidek Sardor Davronov. Sizga qaysi javob chiqqanini kommentariyada yozib qoldiring, to'g'ri yoki noto'g'riligini. Videoga like bosing, qo'llab-quvvatlang. Qiziqarli videolar bizning kanalda bo'ladi.